Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari. Siz bilan yana ekran qarshisida idorlashtirganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Azizlar, ushbu dasturimizga ketgan mehnatlarni e'tiborga olgan holda bir dona like tugmachasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Va albatta, obuna bo'lmagan holda tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'ying. Shunda siz ushbu chiqarayotgan yangi texnikalarimiz narx-navolarini birinchilardan bo'lib bilib olishingiz mumkin va albatta xarid ham qilishingiz mumkin. Biz ushbu dasturimizni quyidagi texnikalar orqali tayyorlashga harakat qildik. Eslatib o'tamiz, agarda kimdadir sotiladigan texnikalardan bo'lsa, mana shu ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilsangiz, sizlar sotilishda biz yordam beramiz. Biz uzoq cho'zmagan holda ushbu dasturimizni boshladik. Marhamat, tomosha qiling. Azizlar, bizning bugungi ushbu dasturimizni Qoraqalpog'istondan ushbu yumuzi traktorimiz boshlab beradi. Holat ma'lumotlarini aytib o'tishni boshladik ushbu texnikamizning. Soz holatda yurib turibdi. Hozirda xarajatlik, rasxodlik ishlari hech qayerda yo'q deb aytib o'tishmoqda ushbu texnikamizning. Narxiga keladigan bo'lsak, 20 million so'ralmoqda ekan. Pasaytirib beramiz, savdosi bor deb aytib o'tishgan. Azizlar, qo'shimcha ma'lumot savollarga ehtiyoj sezadigan bo'lsangiz, mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Qoraqalpog'istonda. Keyingi navbatimizda esa ushbu juda bir ajoyib holatda turgan mini traktorimizga beramiz. Ko'rib turganingizdek chiroyli diskalar taqilgan ushbu texnikamizga. Endi esa holat ma'lumotlari bilan ham tanishtirib o'tamiz. Quvvati zo'r, motor quvvati yaxshi deb aytib o'tishmoqda ushbu texnikamizning. Hech qayerda xarajatlik, rasxodlik ishlari yo'q. Yurib turgan texnika ushbu texnikamiz. Yakka o'zi sotiladi texnikamizning. 12 million so'm so'ralmoqda, kelishlar ustida deb aytib o'tishgan. Qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Andijonda. Keyingi navbatimizni esa ushbu T28 rusumli traktorimizga beramiz. Yakka o'zi sotuvga qo'yilgan ushbu texnikamizning holatini aytib o'tadigan bo'lsak, motorlari toza remont qilingan deb aytib o'tishmoqda. Kapitalni remontlik ishi yo'q ushbu texnikamizning. Karobkalarda ham kamchiligi yo'q ushbu texnikamizda. Balonlar ham yaxshi holatda ko'rib turganingizdek. 12 million so'm so'ralmoqda ushbu texnikamizga ham kelishiladi ustida deb aytib o'tishgan. Qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Buxoro viloyatida. Azizlar, sizlarga ushbu New Holland yangi texnikalarini taqdim etamiz. Dvigatelning quvvati 110 ot kuchiga ega deb aytib o'tishmoqda. Maksimal tezligi 30 km/soat ekan ushbu texnikamizning. Og'irligi 4 tonna. Xullas aytadigan bo'lsak, ma'lumotlar ko'p ushbu texnikamiz haqida. Kafolati bor. 12 oy muddat kafolati bilan beriladi. 457 million so'm. Qiziquvchilar, olmoqchilar bo'lsa, ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Toshkent viloyatida. Azizlar, navbatni esa ushbu taqaq rusumli traktorimizga beramiz. Holati o'rta darajada, hozirda yurib turibdi. Kamchiligi yo'q deb aytib o'tishmoqda ushbu texnikamizning. Narxiga keladigan bo'lsak, 10 million so'm so'ralmoqda ekan. Kelishtirib beramiz, savdosi bor albatta deb aytib o'tishgan. Mana holatini o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin ushbu texnikamizga. Qiziquvchilar, olmoqchilar ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Namangan viloyatida. Keyingi navbatni esa ushbu ideal holatda turgan MTZ82-1 traktorimizga beramiz. Ishlab chiqarilgan yili 1994-yil ushbu texnikamizning. Soz holatda yurib turibdi. Kamchiligi umuman yo'q ushbu texnikamizga. 85 million so'm so'ralmoqda. Kelishamiz albatta, pasaytirib beriladi, savdosi bor deb aytib o'tishgan. Qiziquvchilar, olmoqchilar ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasida. Azizlar, shu bilan bizning bugungi ushbu dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling. Keyingi yangi dasturlarda uchrashguncha xayr.